Tavakkalchilikka asoslangan o'yinlar. Biror yo'nalish yoki o'yinda qaysidir tarafning boshqa raqib tomoni ustidan zafar quchishini taxmin qilib, o'zi ishongan ma'lum bir shaxs yoki jamoaga pul tikishdir. Aniqrog'i, soddaroq onlayn kazino, yana ham soddalashtirsak, bu qimor. Onlayn qimor o'yini tashkilotchilari o'yinchilarni boyib ketishiga emas, aksincha ularni xonavayron qilishga e'tibor qaratgan. Avval boshida chumchuqqa don bergandek pul berib turishadi. Keyinchalik esa siz xonavayron bo'lganingizni bilmay qolasiz. Tavakkalchilikka asoslangan onlayn qimor o'yinlari algoritmi dastlab o'yinchilarga kichik-kichik yutuqlar orqali qaramlik uyg'otadi va o'yinchi borgan sari katta miqdordagi pullarni tikishga harakat qiladi. To'g'ri, o'yinda g'oliblar ham bor. Ammo bu yutuqqa erishish uchun yutuq summasidan sarflagan pullari 10 barobar ko'proq bo'ladi. Afsuski, onlayn qimor o'yinlarida yutqazgan fuqarolarimiz ruhiy tushkunlik holatiga tushib, kattaroq yutuq yutish maqsadida bor budini o'yinga tikib yubormoqdalar. Oxir-oqibat o'yin o'ynash uchun o'ta tobe holatga keladi. Ayniqsa bor budidan ayrilib, qarzga botgan fuqaro o'zini joniga qasd qilish darajasiga bormoqda. Mazkur holatlarga tushib qolmaslik uchun quyidagilarga amal qilishingizni tavsiya etamiz. Birinchidan, O'zbekistonda onlayn qimor o'yinlari taqiqlangan. Uni reklama qilish, namoyish etish hamda tarqatish uchun ma'muriy va jinoiy javobgarlik belgilangan. Ikkinchidan, agar siz onlayn qimor o'yinlarini o'ynayotgan bo'lsangiz, shuni bilingki, g'alaba qozonishdan ko'ra yutqazish ehtimoli juda katta ekanligini tushunib yetishingiz kerak. Uchinchidan, onlayn qimor o'yinlariga asosan yoshlar tomonidan katta qiziqish bo'lganligi sababli ota-onalar tomonidan farzandlarini doimiy nazorat qilish tavsiya etiladi. Shuni yodda tuting, tavakkalchilikka asoslangan onlayn qimor o'yinlari insoniy ijtimoiy muammolar va har xil ruhiy xastaliklarga olib kelishi mumkin. O'zingizni va oilangizni ehtiyot qiling.